Energetika vazirligi tizimidagi O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati va uning tizimidagi korxonalar aholi hamda iste'molchilarga magistral gaz quvurlari orqali tabiiy gaz yetkazib beradi. Barcha sohalar qatori mazkur tashkilot va unga qarashli korxonalar faoliyatini bugungi kun talablari asosida takomillashtirish bo'yicha qator tadbirlar amalga oshirmoqda. Jumladan gaz quvurlari va kompressor stansiyalarini rekonstruksiya qilish, yer osti omborlarida tabiiy gazni saqlash hajmlarini oshirish, avtomatlashtirilgan nazorat tizimlarini joriy etish va kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik kabi ishlar shular jumlasidan. Kogo magistral gaz quvurlari boshqarmasiga qarashli birinchi kompressor stansiyasi 1964-yilda foydalanishga topshirilgan. 2022-yilning 11-iyun kunida ushbu stansiyada texnogen tusdagi avariya sodir bo'lgan edi. Ayni hodisa obyektda o'tkazilishi rejalashtirilgan qurilish va rekonstruksiya jarayonini tezlashtirib yubordi. Bugungi kunda Kogo magistral gaz quvurlari boshqarmasi tom ma'noda qurilish maydoniga aylangan. Boshqarmaning ma'muriy binosi to'liq zamonaviy ko'rinishda qad rostlab, yangi texnologiyalar bilan jihozlandi. Buxoro viloyati, Navoiy viloyatini gaz bilan ta'minlab, Qashqadaryo, Samarqandga gaz transportirovka bilan shug'ullanamiz. Bizda 1184 km magistral gaz quvuri mavjud bo'lib, 2023-yilda gazli kogon 1200 mm gaz quvuri, 146 km gaz quvuri ishga tushirilib, topshirildi. Hozirgi kunda magistral gaz quvurlarining ma'muriy binolari, yong'inga qarshi suv havzalari to'liq qaytadan qurilmoqda. Hozirgi kunda 2-chi, 3-chi, 4-chi agregatlarimiz mexanik qism tayyor holda. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlikning oxiriga qadar 3-ta agregatimiz ham ishchi holatida tayyor bo'ladi. Mazkur kompressor stansiyaning asosiy vazifasi shimoliy yo'nalishdan qabul qilinayotgan tabiiy gazni janubga bosimni ko'targan holda yo'naltirishdan iborat. Bu esa Kogon, Muborak, Kogon, Zirabuloq yo'nalishdagi magistral gaz quvurlarida bosim me'yorda bo'lishini ta'minlaydi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, zarur texnik uskunalar keltirilishi bilan agregatlar montaj qilinib, ishga tushiriladi. Biz modernizatsiya tadbirlari natijasida birinchi kompressor stansiyasining ish faoliyatida qanday o'zgarishlar bo'lishi bilan qiziqdik. Magistral gaz quvurlari boshqarmasiga qarashli KS1 kompressor stansiyamizda qurilish montaj ishlari oxirlab qoldi. Qurilish montaj ishlari davomida barcha texnologik jarayonlarga tegishli qurilmalar birma-bir remont qilindi. Har birta agregatimizning quvvati 4 megavatdan bo'lgan 4 agregat mavjud. Kompressor stansiyamiz ishga tushirilgandan keyin bu yerda to'liq avtomatlashtiriladi. Avtomatlashtirilganda bu yong'in xavfsizligi, elektr xavfsizligi asosan inson omili to'liq minimallashtiriladi. Shuningdek, stansiya hududida 1958-yilda ishga tushirilgan, bugungi kunga kelib ma'naviy eskirgan yong'inga qarshi yopiq suv havzasi to'liq yangilanmoqda. Kiruvchi va chiquvchi suv nasoslari ma'naviy eskirish holatiga kelgan. Shuning uchun suv ta'minotini yaxshilash maqsadida 400 kubli yopiq turbaki suv inshooti barpo etilmoqda. Hozirgi kunda inshootning karkas qismlari tayyorlangan bo'lib, beton quyishga tayyorlangan. Bugungi kunda O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati 14 ming kilometrga yaqin magistral gaz quvurlariga xizmat ko'rsatadi. Gaz transport tizimining ishonchli va xavfsiz ishlashini ta'minlash, tabiiy gazni magistral gaz quvurlari orqali tashishdagi yo'qotishlarni minimallashtirish maqsadida qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, yangi tarmoqlar qurish, mavjudlarni rekonstruksiya hamda modernizatsiya qilish ishlari boshlangan. Yoz gaz tizimi xodimlari uchun mas'uliyatli fasl. Ayni shu pallada tizim kuz-qish mavsumiga tayyorlanadi. Diametri 1200 20 mm bo'lgan gazli nukus hamda diametri 1020 mm bo'lgan Buxoro-Ural magistral gaz quvurlari tizimi respublikamizning shimoliy va janubiy qismlarini bog'lovchi asosiy magistral tarmoq hisoblanadi. 1996-2007-yillarda foydalanishga topshirilgan gazli nukus magistral gaz quvuri ikki tarmoqdan iborat bo'lib, har birining uzunligi 300 km'dan ortiq. Hozirda ayni yo'nalishdagi quvurning 31 km'da modernizatsiya ishlari qizg'in davom etmoqda. Gazli nukus gaz quvurining birinchi tarmog'ida turibmiz. Bu yerda 61 kilometrda demontaj ishlari olib borilmoqda. Hozirgi kunda 30 dan ortiq ishchi xodimlar jalb qilingan. Urganch Transgaz unitar korxonasiga qarashli gazli nukus magistral gaz quvurlari shimoldan gaz qabul qilishda muhim ahamiyatga ega. Ushbu gaz quvurlari birinchi tarmog'i 1996-yilda foydalanishga topshirilgan. 2021-yilda quvur ichki diagnostikasi o'tkazilgan bo'lib, quvur ichki diagnostikasining hisobotlari bo'yicha nuqsonli qismlar aniqlangan.
Bazı bir günde biz durgen uçaskaya 43-66 kilometrini teşkil kıladık. Bu uçaskada 14 cayda nüksallı kısım almıştırdı. Nüksallı kısımların umumi uzunluğu 3100 metrini teşkil kıladı. Bazı bir günde 1100 metreden artı kısmı demontaj kılınken 810 metre montaj kılınken. Kuz kış masumada tizimli puhta işleşi maksadı dolu borluyotken tadbirlerinin nabattaki manzili Buxoro Ural Magistral Gaz Quvuri. Uç tarmoqdan iborat mazkur quvurning birinchi hamda uchinchi tarmoqdagi nuqsonli qismlar ham hozirda kapital ta'mirlanmoqda. Hozir biz Buxoro Ural Magistral Gaz Quvuri birinchi tarmog'ining 39 kilometrida turibmiz. Buxoro Ural Magistral Gaz Quvuri birinchi tarmog'i Ustransgaz aksiyonerlik jamiyatining 2023 yil kapital ta'mirlash rejasiga asosan 5.5 kilometr nuqsonli quvur almashtirilishi rejalashtirilgan. Hozirgi kunda 3.5 kilometr quvur almashtirildi. Naql gaz ta'mir va qarshi gaz ta'mir uchastkasidagi brigadalar ishlamoqda. Hozir 39 kilometrda porshin yuborish uskunasi tayyorlangan, shu o'rnatilmoqda. Hozirgi paytda 55 ga yaqin odamimiz, 25 ga yaqin texnikalar bu ishlarga jalb qilingan. Shu kungacha 3500 metr masofadagi gaz quvurlari almashtirilib, yangilari qo'yildi o'rniga. Hozirgi paytda gidravlik sınav işlerine tayyorgarlik ko'rilyapti. Mehnat muhofazasi sharoitlariga asosan hamma ishchilarimiz mehnat qilyapti. Hozirgi paytda ularga hamma shart-sharoitlar yaratib berilgan. İki smenada bizada hazır iş alıp borilyapti. Shuningdek, ayni kunda 30 million kilovat soatdan ortiq elektr energiya ishlab chiqaruvchi yirik stansiyalardan biri Navoiy issiqlik elektr stansiyasini tabiiy gaz bilan ta'minlovchi Navoiy 4 gaz taqsimlash stansiyasida ham rekonstruksiya hamda modernizatsiya tadbirlari amalga oshirilmoqda. Hozirda biz Navoiy 4 gaz taqsimlash stansiyasida turibmiz. Bu obyektda rekonstruksiya, modernizatsiya, qurilish montaj ishlari amalga oshirilmoqda. Obyektdagi kiruvchi po'lat quvurlar, 500 mm po'lat quvurlar, 700 mm po'lat quvurlarga almashtirilmoqda. Rekonstruksiya, qurilish montaj ishlarining natijasida gaz hajmi 2 barobarga oshiriladi. Ayni kunda ta'mirlash, rekonstruksiya va modernizatsiya ishlari Ustransgaz aksiyadorlik jamiyatiga qarashli har bir boshqarmada keng ko'lamda olib borilyapti. Maqsad kuz-qish mavsumiga puxta hozirlik ko'rish, stansiyalarning xavfsiz ishlashi va iste'molchilarni kafolatli tabiiy gaz bilan ta'minlashdir.